Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlik tilab bugun bir video qilyapmiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumaniga 1,5 kvadrat chuvalchang jo'natyapmiz. Mana tayyorlab qo'ydik. 3 korobka. Chuvalchanglarni zichliklari yaxshi. Mana bu yerlardan olib tayyorladik mana. Mana shunday qilib soldik mana. To'ldirdik. 3 korobka to'ldirib bo'ldi. Endi yana kamiga bu jomga tayyorlab qo'yganmiz. Mana alohida bundan ham yana kamiga mana solamiz bu yerlarga. Mana chuvalchanglar shu bo'yi ketadi endi mana hozir. Xudo xolasa. Buni sizcha kamroq ekan, shunga sog'aramiz. Mana. Shu holatda mana ketyapti. Uchta banan korobkada. Andijon viloyati Oltinko'l tumaniga. Mana biz manziliga yetib keldik. Oltinko'l tuman maslahat mahallasiga keldik mana. Diyorbekda xonadoniga keldik. Mana joylarni tayyorlabdi. Chuvalchangga qiziqqan ekan. Shunga 1,5 kvadrat mana chuvalchang olib keldik. Diyorbekda mana teplitsalari bor ekan. Teplitsalari bor ekan. Nechta bu? 2 ta teplitsami? Ha, 3 ta? 3 ta teplitsasi bor ekan mana. Mana pechkalarni bu yil qildirdingizmi Diyorbek buni? Parovoy uchovi ham mana isiydigan bunda yoqilar ekan mana. Diyorbek o'ziga buyagimiz ishlab chiqaraman deb mana chuvalchangga qiziqdi, o'zimdan chiqsin buyagimiz deb mana pomidorlari Diyorbekdik. Bunga buyagimiz solinmabdi-da umuman. Ha, umuman solinmabdi-da. Mana endi keyingi yilga soladi. Bu yil solinmaydi. Keyingi yilga Xudo xolasa o'zidan chiqarib hech ham buyagimiz solinmagan ekan bu teplitsalarga. Endi Xudo xolasa o'zidan chiqib qolsa, bundan keyingi yilga mana buyagimiz soladi. Ha, bo'l, to'kaveringlar. Qani? O'rtada o'sha mahalla borda. Mana chuvalchanglarni to'kyapmiz go'nglarga. Ontaring. Ontari. Qani? Olib qo'ying. Qani yoyinchi Diyorbek qo'lingizda yoyinchi qani zichlilar. O, juda zo'r mana. Mana chuvalchanglar ketdi mana ishlashga. Qiyaman. Mana. O, nari tomonga ayvaring, nari tomonga. Mana zichlilar. O, juda zo'r. Mana. Bo'ldi, ikkinchisini ham to'kaveringlar. O'z kirib ket, hozir yayvoramiz keyin. Mon to'kinglar. Men yaqinroqqa, bu yoqqa. Iloji boricha bu yoqqa. Eski, shunday to'kavering. Bo'ldi. Ket, tashing. Ket ana. Olib qo'ying. Ana chuvalchanglar. Yo'q, ana. Juda yaxshi, mana qarang. Mana shunga to'g'ri Qarang. Mana qarang, mana zichlilarni qarang. Xudo xolasa 2 oy, 1,5 betis kichkinaroq ekan, 1,5 oyda betis so'lib ketadi mana. Anaqa bu. Tuxumlari bilan. Qani keyingisini endi, keyingisini. O'rtada keldingmi? Yo'q, bo'laveradi, olib keling.
Ben o'rtaroq, ha, yaqinroq oting. 10 ta ana. O, bunday qilib qo'lingizni oling. O, ana qarang. O, diyorbek, mana onu qarang. O, chuvalchangni qarang. Bo'ldi mana. O, mana chuvalchanglar. Yangi o'sha keligi. Yani oralar, ha, yangilar. Ana, ana. Hammamizga ham qilayotgan ishlarimizga Xudoyim baraka bersin. Diyorbek, sizni ham 2 oyda mashinalaringiz chuvalchangga to'lib ketadi, Xudo xolasa. O'zingizdan mana teplisalaringizga Xudo xolasa, o'zingizdan buyagimiz chiqib qoladi.